Hazorasp Oktyabr Respublikasi obonachilari 28 noyabr 2025 yil yine alt plyus zakaz plyusimiz tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, jo'natyapmiz. Bu vodiyga, Andijonga ikkita zakaz berganlar, bittasi yasalyapti. Размер lari bilan tanishtirib o'tishga harakat qilamiz. Yaqinroq emasmi? Размер i 180 ga 280 bo'ldi. Shablon to'sadiganlar bilan 310 bo'lgan. Bir ham taglarini bu tarafdan kuzatamiz buni. Taglari буровой truba, baquvvat gazliklar, baquvvatli usullarni qo'yganmiz. Paket 14 lik paket balon. Zapas balonlarini qo'yib berganmiz, zapas balon. Oldi tarafi mana eshiklari ham bor. Mana ishlarini kuzatib turing. Ishlar har отдельно turadigan, ip oladiganlari ham bor. Uni narigi tarafdan ko'rsatib o'tamiz. Mana bu oldidagi rossiyskiy g'ildirak, zanjirlar 1 tonna 600 zamoklar. Bir orqasi ishlarini kuzatib o'taylik. Har xil ikkita отдельно turadiganlari ham bor. Mana ko'rinyapti. Отдельно ikkita ot, 1 tonnalik otdan ikkitasi bemalol ketadi. Bu oldidagi mana ip oladiganlari ham bor. Juda baquvvat bo'lgan. 3 tonna yuk bemalol yuk bossa bo'ladi. Mana bu bilan ko'rsatib o'ting. Ot yurib chiqadiganlari. Orqasini ko'ring. O'zingizga o'zingiz ketadi. Mana bu paket balonlar qo'yib kelganmiz. Mana otin rasmlari ikki tarafda ham bor, oldi taraflarida ham bor. Juda baquvvat bo'lgan zapaska balonlar. Hamma yeri chiroyli bo'lgan. Shuni kimga shunaqa qilishga kerak bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi nomerlarga murojaat qilsangiz bo'ladi. Telefon nomerlarimiz 99 334 44 84, yana bitta nomerimiz 95 540 44 84 nomerlarga murojaat qilsangiz, xudo xohlasa chiroyli qilib taxlab beramiz. Ikkitasi olganmiz 26,5 million so'mga dastlabki xizmatlarimiz bilan berganmiz. E'tiboringiz katta rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.